Navbatda Muxtor aka Kamondirning Norka nomli bilan Aligar Jo'rabek polvon Nurobod. Muxtor aka Kamondirni Norka nomli bilan Jo'rabek polvon muammasini yektirib 200 ming so'mga. Ana. Shohruh bor. Bor. Eshkata Shoymardon polvon muammasini Shoymardon polvon yektirib 200 ot. O'rtak bobomizning Chinor nomlari bilan, O'rtak bobomizning Chinori bilan Shoyimardon polvon yektirib 200 ming so'mga Bo'ltak bobomizning Chinori bilan tashladi. Qani, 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 uchinchisi ham ko'tarildi. Muhammad Yusuf polvon mahkam. Muhammad Yusuf polvon mahkam bo'ladi. Men u otni tanimayman, aka. Qani, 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 oxirigacha Muhammad Yusuf. Oxirigacha mahkam. Erkin aka Ibragimdan bir dona 500, Safar Qobir akamizdan bir sarga, Siroj aka Vohidovdan 100 ming, Ozod aka Safarovdan 100 dollar, Samandar jiyanlardan 200 ming so'm, Sharof aka Xolmamedovdan 200. Qani, keldi yuqoriga. Muhammad Yusuf polvon omon bo'lsin, azizlar. Muhammad Yusuf polvon. Yektirib 200 ming so'mga. Yalpoqtepa Aslom oshpazni O'zkuri nomlari bilan Yalpoqtepa Aslom aka oshpazni O'zkuri bilan traktor haydang. Aslom aka oshpazni O'zkuri nomlari bilan tashladi. Qani, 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 to'rtinchisi ham ko'tarildi, yuqoriga qarab kelyapti, yuqoriga to'rtinchisi ham polvon oxirigacha. Qani, Nuriddin polvon ipakini polvon oxirigacha ololmaysan. Mahkam Nuriddin polvon. Qani, o'tib ketyapsan, Nuriddin. Taka tortishmadi. Qani, piyoda chiqamiz, piyoda polvon. Polvon, polvon. Chiqamiz deb uni qishmang. Bahrulla ham ikkita mirsa tashladi. Mana Belkani harakatliklar bo'lsa, bo'ldi, chiqib ketdi. Mana traktor haydaysiz, uchtadaga uchalasi ham bittasi 200 ming so'mni haydang chapqonoq bilan, qani. Polvon mahkam oxirigacha. Bir aylantirib tashlab berasan boshini ochib. Har ko'rpa 200 ming so'mdan tinchlamadi mahkam. Yarmamat mahkam oxirrog'i tashlasa bo'ldi. Mahkam bor. Yarmamat polvoni omon bo'lsin, azizlar. G'oyibadoni polvoni. Yarmamat polvon. G'o'zdan G'ulom akamizni tatari bilan, G'o'z. G'ombay akamizning tatar nomopari bilan Yormamat polvon. Yektirib 200 ming so'mga tashladi, Usmon aka qarab turibsiz. Ana Arg'un aka Mirzoyevdan 500 ming so'm tanimagan Usmon aka Sattorovdan bir gijinagan toy, Nasriddin aka Narzullayevdan 500 ming so'm, Temir aka Qarshiyevdan 200, G'ulam aka Mahmudovdan 200 ming so'm, Safar aka bir sarka, Jumaqul akamiz o'g'li Farhod akamizdan bir sarka solim kelgan, O'lmas aka bir qo'chqori ham bor. O'lmas aka Turdiyevdan 200, Erkin aka Sattorovdan 200, Akbar aka Yoqulovdan 200, Bahrom aka Jumaqulovdan bir qo'chqor solim kelgan, Qahramon aka Toshmuroddan 50 dollar mahkam. Ravshan polvon omon bo'lsin, azizlar. Shahobiddin polvon. Shahobiddin polvon omon bo'lsin, azizlar. Ot. Shahobiddin polvon, Ravshan polvon keldi. Ravshan polvon barko'rpi 200 ming so'm so'rab berasizlar. Otasi Ergash polvonni erka to'ri nomlari bilan Ravshan polvon otalari Ergash polvonni erka to'risi bilan otalari noti bilan tashladi Ravshan polvon erka to'ri nomlari bilan har ko'rpi 200 ming so'mga. Qani, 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 Xurram polvon mahkam. Xurram polvon mahkam bo'ling, har ko'rpi 200 ki. Shahobiddin polvon. G'aybatidan Bobur raisning yangi osmon nomlari bilan, g'aybati Bobur raisning yangi osmoni bilan har ko'rpa 200 ming so'mga tashadi. Xurram polvon To'rtko'l. Rahmatli Ro'zmat aka brigadir do'stlari bilan, Boytumor nomlari bilan, rahmatli Ro'zmat aka brigadir Boytumori bilan Xurram polvon barko'rpa 200 ming so'mga. Usmon aka. Hozir. To'rtadaga, to'rtadasi ham barko'rpa 200 ming so'mdan haydang traktor. Shohimardon polvon Beshkapadan bo'ldi nomli Chinora. Chinor nomlatlari bilan omon bo'lsin. Chinora bilan tashadi. Qani Aliqul aka Mirzoyevdan 500, Usmon aka Sattorovdan bir to'y. Nasrullo Bojalarov o'tgandan $100, Azam bobomizdan 200 ming so'm, Baxtiyor.